Assalamu alaikum, hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz aziz yoshlar. Xush kelibsiz baxtoshonamizga. Bugun sizlar hayotingizda eng baxtli va ortilmas kun. Bugun sizlar muqaddas ittifoq va janob oila qurmoqdasiz. Sizlar gohingizni qayd etish menga topshirilgan ekan, o'z vakolatimdan foydalanib sizlarga bir necha savollar va murojaat etishga izzat bergansizlar. Hurmatli Dostonbek va Gulmeraxon, mustaqil hayotga qadam qo'yib, oila qurmoqchi ekansizlar. Shu oilani umrbod saqlashga, sizdan voyaga yetkazgan ota-onangizga hurmatda va izzatda bo'lishga, mustaqil O'zbekistonimizga munosib sog'lom farzandlarni yetkazib berishga tayyormisiz? Marhamat, o'z vazifangizni bildirgan holda yoqasizga imzo qo'ying. O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksi binosi bugun 2023-yil iyun oyining 12-chi kunida sizlar gohingizda keng shahar Chilonzor tuman hududiy bo'limi tomonidan qonuniy qayd etildi. Shu kundan boshlab oila e'tibori ularning oilasiga inoqlanadi. Rahmat. Tabriklaylar. Gullar ber. Tabriklaylar.